Afsonalarning otasi Enzo Ferrarining shaxsan dunyoga qoldirgan so'nggi javobi. Bu qoidalarga aslo bo'ysunmagan, komfortdan voz kechib tezlikni tanlagan avtomobil Ferrari F40. Ferrari uchun bu avtomobil bu o'ziga berilgan qat'iy so'zi. Avtoolam qulaylikka va elektronikaga o'tib borayotgan paytda Ferrari bu model bilan mutlaqo teskari yo'lni tanlagan. Bu yerda komfort yo'q, bu yerda haydovchi bilan avtomobil o'rtasida hech qanday masofalar yo'q. Bu monster butun xarakterni rul ortidagi insonga tashlab qo'yadi. Bu haqiqiy tezlikni his qilishni xohlagan insonlar uchun chiqarilgan Ferrari hisoblanadi. Uning kuzovi karbon kevlar va alyuminiydan yasaldi. Har bir gram aniq hisoblab chiqildi. Salonda esa ortiqcha hech narsa qoldirilmadi. Natija taxminan 1100 kilogramm vazn va bu maxluq tezlik uchun sovuq qurolga aylandi. Past va keng proporsiyalar aerodinamik bosimni oshirib, kuzovni nazoratda ushlab turadi. Old qismidagi katta havo kirish teshiklari tormozlar va motorni tirik saqlash uchun ishlaydi. Orqadagi ulkan fiksirlangan qanot 300 dan ortiq tezlikda avtomobilni yerga mixlab qo'yadi. Bu go'yo asfaltdan qochib ketayotgan kuchni qaytadan yo'lga zanjirlab qo'yayotgandek. Kuzov panellari shu darajada yupqaki, tezlikda shamolning ovozi qulog'ingizga eshitiladi. F40 2.9 litrli V8 twin turbo motor, 478 ot kuchi, 577 Nm va bular hech qanday elektron yordamchilarsiz. Maksimal tezligi 324 km/s, 0 dan 100 gacha esa 4,1 sekund. 1987-yillarda bu raqamlar butun avtoolamni shokka solgan. Ferrari F40 o'sha davrda eng tez seriyali avtomobillardan. Eng muhimi, bu motor noldan yig'ilmagan. U Ferrari 288 GTO evolyusion poyga prototipi asosida tuzilgan. Ya'ni avval trassa uchun, keyin esa yo'l uchun moslashtirilgan haqiqiy yirtqich. Bu Ferrari tarixidagi eng ekstremal yo'l avtomobili. Bu Enzo Ferrari tomonidan shaxsan tasdiqlangan so'nggi model. Bu komfortdan voz kechib tezlikni tanlagan Ferrari. Bu haqiqiy analog superkar. Elektronikasiz, yordamchilarsiz, filtrsiz va bu haqiqiy Ferrari qanday bo'lish kerakligini butun dunyoga ko'rsatib qo'ygan afsona. Ferrari F40. Tachkani yomoni bo'lmaydi akalarim.